Bismillahirrohmanirrohim. Innal hamdalillahi nahmaduhu va nasta'inuhu va nastaghfiruh va na'udhu billahi min shururi anfusina va min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu va man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illalloh wahdahu la sharika lahu va nashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam hayotini, siyratlarini o'rganishda davom etamiz. O'tgan darsimizda Yamanga nasroniy dinini kirib kelishi haqida suhbat qilgan bo'ldik. Inshaalloh bugungi darsimiz Yamanga habashlarning kirib kelishi haqida bo'ladi. Zunvos Yaman ahlidan nasroniy diniga kirganlardan 20 mingtasini chohlarni, hududlarni qazib, ularni hammasini kuydirib halok qildi. Mana shu 20 ming kishidan bir kishi omon qoldi. Davs Zu Sa'laban ismli kishi qochib omonlikka yetdi. U qutulib qolganidan keyin o'zini birodarlarini mana shunday qatl qilganligi uchun Zunvosdan qasos olishlik yo'llari haqida fikr qilar edi. Qanday qilib Zunvosdan qasos olishligi mumkin? Yolg'iz inson. Uni aqli Qaysarning oldiga borishlikka yo'l ko'rsatdi. Qaysar dunyodagi eng katta podshoning bittasi. U ham nasroniy dinida. Uzoq masofa yo'l bosdi. Qaysarning oldiga yetib keldi. Mana Rumni podshohlarini Qaysar deb atashardi. Mana avvalgi darslarimizda aytganmiz. Davs Zu Sa'laban Qaysarning oldiga bordi. Uning diniga, nasroniy diniga kirgan 20 ming kishini Zunvos qanday qatl qilganligini aytib berdi. Qaysar dindor odam edi. Juda bir qattiq g'azablandi. So'ngra Davs Zu Sa'labanga qarab turib, biz bilan Yaman oramizda katta masofa bor. Biz o'zimiz bora olmaymiz yordam bergan. Lekin men senga yo'l ko'rsataman. Habasistonga borasan, Habasistonning podshohi Najjoshiga men xat yozib beraman. U senga yordam beradi. U ham nasroniy dinida dedi. Habasiston mana hozirgi kundagi Efiopiya, musulmonlarning birinchi hijrat qilgan joyi ham Habasiston bo'ladi. Qaysar Davs Zu Sa'labanga elchilarni qo'shib Najjoshiga yubordi. Maktubida Davs Zu Sa'labanga yordam ber degan so'z bor edi. Najjoshiyning oldiga u yetib bordi. Xatni Najjoshiy o'qidi hamda Zunvosni qilgan ishidan qattiq bir g'azab qildi, achchig'i keldida Yamanga yurishlik uchun 70 ming askarni tayyorladi. Hali Arab jazirasi bunchalik katta qo'shinni ko'rgan emas edi. Najjoshiy bu 70 ming qo'shinini boshlig'i qilib Aryoz ismli kishini tayinladi. Aryoz bu qo'shinning qo'mondoni edi. Endi ana shu katta qo'mondonlarning orasida Abroha ismli kishi ham bor edi. Bu qo'shin Qizil dengizni kesib o'tib, habashlarni Yamanga olib keldi. Mana habashlar kelishdi. Zunvos boshliq Yaman askari bilan Aryoz boshliq habashlar askari o'rtasida jang bo'ldi. Jang qattiq bo'ldi, habashlar yengdi. Zunvos mag'lub bo'lib, asir tushligidan qo'rqib qochdi, dengizga qarab suzib bordi, cho'kib ketguncha suzib bordi. Ya'ni dushmanlarimning qo'lida o'lmayman degan ma'noni qilib, o'zini o'zi qatl qildi. Habashlar yengandan keyin Yamanga hokimlikni ustiga mana Aryoz kelib o'tirdi. Aryoz hokim bo'lganidan keyin u yamanliklarga ham, o'zi bilan birga kelgan habashlarga ham zulm qilishlikni boshladi. Aytamiz-u, odamning kimligi qo'l ostidagi kishilar bilan qilgan muomalasidan bilinadi kimligi. Xotini bilan, bola chaqasi bilan, qo'lidagi shagirdi bilan yoki qo'lidagi ishchisi bilan. Ungacha puli ko'paganda ham odamning kimligi ko'p ham bilinavermaydi. Amaldor bo'lgandan keyin bilinadi. Xo'jayin bo'lib qoladi deymiz-u. Aryoz mana shunday bir hokim bo'lganidan keyin zulm qilishlikni boshladi. Habashlar ham norozi undan, yamanliklar ham norozi. Abroha Aryozni qilayotgan ishdan norozi bo'lgan boshqa odamlarni o'zining atrofida jamladida, qo'shinni ikkiga bo'ldi, Aryozga qarshi qo'shin bilan chiqdi. Endi Yamanga kelgan Habash qo'shini ikkiga bo'linib, bir-biri bilan urushlik arafasida turibdi. Ikkala qo'shin bir-biriga ro'baro bo'lganida Abroha Aryozga odam jo'natdi. Qurollaringni qo'yib-ki, yolg'iz uchrashamiz. Aryoz keldi, Abroha ikkovi qurolsiz gaplashyapti. Abroha aytdi: "Ey Aryoz, hozir ikkalamiz urushsak, habashlarni habashlar o'ldiradi. Quvvatimizni ketkazib, askarlarimizni adadini ozaytirsak, yamanliklar o'zlari yana hukmga qaytib oladi. Aryoz nimani taklif qilasan bo'lmasa dedi? Ki ikkita qo'shinni urushtirmaylikda, habashlarni ikkalamiz urushaylik. Kim yengsa, shu Yamanga hokimlik qiladi dedi. Aryozga bu taklif ma'qul bo'ldi. Endi ikkita qo'shinning o'rniga ikkita odam jang qilishni boshladi. Uzoq jang qilishdi. Xulosasi shuki, Aryoz bir qattiq qilish bilan zarba urganida Abrohani burnini kesib, yuzini tilib tashladi. Tirtiq bo'lib qoldi. Burni kesildi, yuzi shilindi, lekin bu zarba bilan yiqilmadi-da, paytini poylab turib, qaytarib unga javobni berdi, qilichi bilan urdi. Aryozni qatl qildi. Burni kesilgan, yuzi tirtiq bo'lib qolgan Abroha endi Yamanga hokim bo'lib qoldi. Mana Fil surasida kelgan Abrohani taxtga o'tirishligi Yamanda taxtiga mana shunday bo'lgan. Abroha Ashram deganda ana shu yuzi tirtiq Abroha degan ma'no bo'ladi. Yamanga jo'natilgan Habash qo'shini ikkiga bo'linib, biri ikkinchisiga qarshi turganligidan hamda uni Yamanga vali qilib jo'natgan Aryozni Abroha qatl qilganligidan xabar topgan Najjoshi juda bir qattiq g'azablandi. G'azablanib, Yamanga o'zim askarim bilan boraman. Allohga qasam, Yaman tuprog'ini bosaman oyog'im bilan hamda Abrohani mana shu qilgan ishi uchun jazolab, uni xor qilgan ma'noda sochini olib tashlayman dedi. Sochini qirib tashlashlik uni xor qilishlik ma'nosini bildirardi. Allohning nomiga qasam ichdi. Abroha bundan xabar topdi, Najjoshiydan qo'rqdi. Chunki Najjoshiga qarshi turishlikka uni quvvati ham yo'q edi, odamlar itoat ham qilmas edi unga. Chunki podshoh Najjoshiy Habashlarning podshohi. Nima qildi? O'zi sochini olib tashladi. Sochini bir xaltaga solib, Yamandan bir siqim tuproqni olib xaltaga solib, Najjoshiga jo'natdi. Ey Najjoshi, seni qasamingni men oqladim. Mana Yamanda tuprog'ini bos, mana sochim olindi dedi. Men senga itoatdaman, men senga tobiman, seni hukming ostidaman. Aryoz bizga zulm qilgandan keyin shu ishni qildim dedi. Najjoshi uni qilgan ishidan rozi bo'ldi. Endi borishda nima kerak bor? Qasam oqlandi, sochi olindi. Abroha xor bo'ldi. Abrohani Yamanga hokim bo'lishligiga Najjoshi rozi bo'ldi. Shu bilan ish tugadi, lekin Abroha Najjoshiyning g'azabidan qo'rqib, uni muhabbatini yana ham yaxshiroq qozonay degan maqsadda Yamanda katta bir kanisa qurishlikka amr qildi. Kanisa bu cherkov. Uni ismi Qulays edi. Kanisa bitganidan keyin Najjoshiyga Abroha maktub yozib aytdiki: "Ey Najjoshi, men seni hurmating uchun katta bir kanisa qurdim va seni hurmating ziyoda bo'lishi uchun butun arab qabilalarini kanisaga kelib, Qulaysga kelib haj qilishliklarini, ziyorat qilishliklarini buyurayman" dedi. Haqiqatan kanisa tutdi. Habashlarning qo'shiniga hech qaysi arab qabilalarining kuchi yetmas edi. Kuchli qo'shini bor edi. Butun arab qabilalariga buyruq qildi, hammang kelib Qulaysni ziyorat qildi. Arab qabilalariga bu xabar tarqar ekan, arablarning orasidan Ahli Nasi degan bir qabilaga ham yetib bordi. Ahli Nasi kimlar bular? Ahli Nasi bu arablarni orasida o'ziga bir xos hurmati, boshqalardan ajralib turadigan bir sifati bor edi. Afzalligi shu ediki, urush qilishlik harom bo'lgan oylarni orqaga surishlik Ahli Nasiyda haqida belgilab qo'yganda arab qabilalari. Agar ular mana shu oyda urush qilishlik harom bo'lgan oyda urush qilsa bo'laveradi desa, ularni haqqi edi. Bu Ahli Nasiy nihoyatda bir Ka'batullohni hurmat qiladigan, Ka'bani buyuk sanaydigan qavmlardan edi. Endi Abrohani hukmi yetib keldi. Ahli Nasiylardan bittasi eshitib turib, ha, bu nima, Qulaysini Baytullohga tenglashtirmoqchimi dedi-da, borib ana shu Qulays kanisaning ichiga kirdi, kirib qazoyi hojat qildi. Ana shu hojatini olib devorlarga surtib, kanisaning iflosini chiqarib tashladi. Mana Ahli Nasiylarni kimligi haqida. Arablar Ibrohim alayhissalom dinida edi, shariatida edi. Yillar o'tishligi bilan zamonlar o'tib, ilm ko'tarib, olimlar yo'q bo'lib ketganidan keyin Ibrohim alayhissalomning shariati yo'q bo'lib ketdi. Faqat ba'zi bir asarlari qoldi. Ka'bani ulug'lashlik, Arafatda turishlik, sa'y qilishlik va harom oylarda urush qilishlik harom bo'lgan oylarni hurmat qilar edi. Bu oylar to'rtta edi. Rajab, Zulqa'da, Zulhijja, Muharram. Alloh subhanahu va taolo aytadi. Astagfiru billah, inna iddatash shuhuri indallohi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Albatta Allohning nazdida oylarning sanog'i Alloh osmonlar va yerni yaratgan kunida belgilab qo'yilgandek 12 oydir. 12 oy, 1 yil deyapti Alloh taolo. Ulardan 4ti urush harom qilingan oylardir. Mana Rajab alohida keladi, Zulqa'da, Zulhijja, Muharram birin-ketin keladi. 4 oy. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Arab jazirasiga qanday bir xotirjamlikni, tartib intizom olib kelganligini bilishligimiz uchun arablarni payg'ambarimizgacha bo'lgan holidan xabardor bo'lishimiz kerak. Endi bilamiz nimani olib kelgani payg'ambarimiz. Arablar bir-biriga doimiy suratda qabilalar hujum qilib urush qilib turishar edi. Tirikchiligi urush bilan edi. Ya'ni bir qabila ikkinchi qabilaga hujum qilib turib, uni yengsa, xotin bola chaqasini, mol mulkini olib keladi, boy bo'lishib oladi. Demak, yana bitta qabilaga borib urush qiladi, borib bundan tortib keladi. O'zaro mana shunday bir boshbodoqlik favzoda yashar edi. Urush qilmasdan 3 oy yashashlik ularga qiyin edi. Mana aytdik, Rajab alohida keladi, 1 oy sabr qilishadi, chiqishligi bilan Rajab jangni qilishib, tirishchilik qilib kelishaveradi. Endi 3 oy paydarpay kelgan paytda 90 kun sabr qilishi qiyin edi. Shuning uchun ahli nasi aytar edi, boyaga aytgan kishilarimiz, Zulqa'da harom, Zulhijja harom, endi Muharram kelmadi. Endi Safar keldi bu yil desa, Safar bilan Muharramni o'rnini almashtirishar edi. O'zi asli bular kofir. Urush qilishlik harom bo'lgan oylarda urush qilish halol deb kofirligini yana ziyoda qilardi bular. Nasiya degani kechga surish, ortga surish degan ma'no bildiradi. Arablar tarixi davomida 5 marta mana shunday bir Ashhurul Hurumda jang qilishgan. Fujor urushi deyiladi bu urush. Urush qilish harom oylarda qilingan jang Fujor urushi deyiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu 5-Fujor urushida qatnashgan. Havozin qabilasi Makka ga hujum qilgan paytda makkaliklar o'zlarini himoya qilgan. Bunaqa holatda hujum qilish mumkin emas bu oyda, lekin himoyalanish mumkin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Kuntu anbulu li amami yawmal fujor." Fujor urushida amakilarimga kamon o'qlarni olib berib turganman deydi. 5 marta mana shu urush harom qilingan oylarda arablar jang qilishgan. Ular ahli nasilar Muharramni safardan keyin keladi desa, haqqi bor deyishganida, shuning uchun ularning hurmati baland edi. Alloh taolo nima deydi? Astagfirullah, innaman nasi'u ziyadatun fil kufr yudallu bihi allazina kafaru yuhillunahu 'ama wa yuharrimunahu 'ama liyuati'u 'iddata ma harramalloh. Ularning qilayotgan ishini kufr ekanligini Alloh taolo bayon qilib aytadi. Shak shubhasiz harom oylarni ketga surish ortiq darajadagi kofirlikdirki, u sababli kofirlar butunlay yo'ldan toyilurlar. Ular Alloh harom qilgan oylarning sanog'ini 4 oyga to'g'rilab, Alloh harom qilgan narsani halol qilib olish uchun uni 1 yil halol desa, 1 yil harom deydilar. At-tahlil va at-tahlim haqqulloh. Bir odam kim bo'lishidan qat'iy nazar, Alloh taolo harom degan narsani halol desa kofir bo'ladi. Halol narsani harom desa kofir bo'ladi. Bir narsani halol, harom deyishlik Alloh taoloning haqqi. Bular o'zi kofir. Muharram oyida urush qilishlik harom desa, yo'q, hozir Muharram emas, nima keldi? Safar keldi. Halol deb turib kofirliklarni ziyoda qilishadi. Abrohaga Qulaysni iflos qilib chiqib ketganlarini xabarini aytishganida g'azab qilib, jahl qilib kim qildi buni dedi. Ha, ahli nasiylardan bittasi ekan dedi. Ahli nasiy kim? Ha, ular Ka'bani nihoyatda buyuk sanaydigan xos arab qabilasi. Ka'ba nima? Ha, Ka'ba arablar haj qiladigan uy. Demak, arablarni haj qiladigan uyini men vayron qilmasdan turib, demak hech qaysisi Qulaysni ziyorat qilgani kelmaydi ekan dedi. Qo'shin to'pladi, Ka'batullohni buzishlik niyati bilan Makka ga qarab yurib keldi. Yamandan chiqar ekan Abroha Ka'batullohni buzishlik uchun nihoyatda bir katta bir ulkan filni, Mahmud ismli filni o'zi bilan olib chiqdi. Bu fil Ka'batullohni buzish kerak edi. Abrohani yo'lini to'sishlik uchun bir qancha arab qabilalari qo'shin to'plab chiqishdi. Arablar taslim bo'lgan emas. Arablar unga tek qo'yib berishgan emas Ka'bani buzishlikka. Xususan Husun qabilasining sayyidi Nufayl ibn Hubayb al-Husumi kichkinaga bir qo'shin to'plab chiqdi, mag'lub bo'ldi. Abrohani askari katta edi. Mana aytdik 70 ming deganmiz. Nufayl ibn Hubaybni o'zi bilan Makka ga olib ketdi. Arablarning sayyidlaridan bo'lgan Zunafar o'zini qabilasi bilan chiqdi, uni ham yengdi, uni ham o'zi bilan asir qilib olib keldi. Abroha Toifga kelguncha qarshilikka ro'baro bo'lib turdi. Lekin Toif ahli, Toifda yashaydigan Saqif qabilasi Abrohani Ka'bani buzishligiga qarshi emasliklarini aytishdi. Biz qarshi emasmiz. Qo'rqishdi. Chunki Abroha Toifni ham vayron qilmasin deb, biz qarshi emasmiz, buzover. Niyatimizni to'g'riligini yana bitta dalili, senga Ka'bani ko'rsatadigan odamni ham qo'shib beramiz deyishdi. Ya'ni xiyonat. Butun arab qabilalari qarshi bo'lib turgan narsaga Saqifdan bo'lgan Abu Rug'ol ismli kishi Ka'bani ko'rsataman deb yo'lboshchilikka chiqdi. Abu Rug'ol Makka ga yaqin kelgan paytda vafot etdi. Toif bilan Makka o'rtasida ko'mildi va arab qabilalari uni qabrini toshbo'ron qilishlikni odat qilishdi. Chunki butun qabilalarga, butun arab xalqiga xilof ravishda xiyonat qilib Ka'bani ko'rsatgan edi. Abu Rug'ol xiyonatkor odam edi. Shuning uchun hozirgi kunda ham arablarda bir odamni xiyonatkor deyishmoqchi bo'lsa, Zurug'ol deb qo'yishadi. Abroha Makka ga yaqin keldi. Abrohani askarlari Makka ahlini, Makkani tashqarisida boqib yurgan tuyalarini hammasini tortib o'zlariniki qilishib qo'ydi. Ularning ichida, mana shu tuyalarning ichida 200 tasi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bobosi Abdul Muttolibning tuyasi edi. Abdul Muttolib ana shu paytda Makka mukarramani mutloq sayyidi edi. Eng hurmatli oqsoqoli edi. Tuyalarini Abrohani askarlari olib qo'ygandan xabar topgan Abdul Muttolib Abrohani oldiga kelib, kirishlik izn so'radi. Abroha arablardan birortasini qabul qilishini xohlamas edi. Abdul Muttolib podshohning oldiga kirishlikka chora topolmasdan asir bo'lib kelayotgan Zunafarning oldiga bordi. Mana aytdik, Abrohaga qarshi urushib asir bo'lib kelgan ikkita arab sayyidi bor edi. Zunafarning oldiga kelib, nima maslahat berasan? Podshohning oldiga qanday qilib kirsam bo'ladi? Zunafar aytdi, men asirman, men qo'limdan hech narsa kelmaydi. Lekin dedi, senga bir yo'l ko'rsataman. Ana shu filni, Mahmud ismli filni yetaklovchisining ismi Unays bo'ladi. Zunafar bilan Unays yo'lda kelatib, ham suhbat bo'lib qolgan bo'ladi. Unaysdan Zunafar iltimos qiladi. Abrohaga kirib ayt, Abdul Muttolibni qabul qilsin. Unaysni iltimosini Abroha qabul qilib, Abdul Muttolibni huzuriga kirishlikka izn beradi. Abdul Muttolib nihoyatda bir vasim, ulkan gavdali, kelishgan, chiroyli, haybatli kishi edi. Uni ko'rgan odam haybatlanadi albatta. Abroha taxtida o'tirgan joyiga Abdul Muttolib kirib kelganida, uni ko'rib turib haybatlandida, hurmatini joyiga qo'yishlik maqsadida o'zi o'tirgan taxtni yonboshiga o'tkazmoqchi bo'ldi sherik qilib. Lekin Habashlar taxtga bir arabni o'tkazib qo'ydi degan ma'lumotidan qo'rqib, taxtdan o'zi tushdi, Abdul Muttolib bilan yerga o'tirdi. Ya'ni podshoh, ya'ni Abdul Muttolibning haybatidan haybatlanib yerga o'tirdi. Abroha, menda nima hojatingiz bor dedi. Abdul Muttolib, seni askarlaring meni tuyalarimni tortib olishibdi. Odamlarning tuyalarini tortib olibdi. Ularning ichida 200 ta tuya meniki. Tuyalarimni qaytarib ber dedi. Abrohani g'azabi keldi. Chunki kirganda nihoyatda bir haybatlik, salobatlik kishini ko'rib bir boshqacha bir hurmat qilib turuvdi. Gapirgan gapini eshitib turib g'azablanib aytdiki, seni ko'rganimda hurmatlab yaxshi muomala qildim. Taxtimdan hatto yerga tushib sen bilan birga o'tirdim. Endi sen va qavming ibodat qiladigan Ka'bangni buzgani keldim desam, mendan Ka'bamizni buzmagin deb iltimos qilish o'rniga qa'daga tuyani so'raysanmi dedi. Deganida Abdul Muttolib, "Ey Abroha, tuyalar meniki" dedi. Men tuyalar egasiman. Ularning ishini men tadbir qilaman. Endi bu Ka'ba Allohning uyi dedi. Uni himoya qiladigan Robbisi bor. Tuyalarimni ber meni dedi. Abroha tuyalarni qaytarib berdi. Abdul Muttolibning gapidan hayron bo'ldi. Abroha Abdul Muttolibga yana dedi: "Biz senga va seni qavmingga ozor berishlik niyatida kelganimiz yo'q. Biz Ka'bani buzamiz, qaytib ketamiz. Sen Makka ahliga ayt, Makkani bo'shatib qo'ysin" dedi. Biz Ka'bani buzgandan keyin kirib sizlar yashayverasizlar dedi. Abdul Muttolib Makka ga qaytib bordi hamda Abrohani so'zini ularga yetkazdi, toqqa hammasini chiqib ketishlikka buyurdi. Chiqib ketar ekan Parvardigoro, bu o'zingning uying. Unga qarshi turishlikka bizni quvvatimiz yo'q, himoya qilishlikka. O'zingga topshirdik deb chiqib ketdi. Tog'larning ustiga chiqib qarab turishdi. Va'da qilingan kun kelganda Abroha Fil Ka'bani borib buzishligini buyrug'ini berdi. Fil Ka'baga qarab yurib bordi. Shu payt asr bo'lib qo'l oyog'i bog'lanib kelayotgan Nufayl ibn Hubayb o'zini shunday iplardan bo'shatdi, shoshilganicha kelib asr bo'lib kelayotgan filni qulog'iga shunday osildida, "Ey Mahmud, bu Allohning bayti, tiz cho'k." Fil tiz cho'kdi. Uni kelib urishdi, turmadi, turtishdi, turmadi, turgizishdi, turmadi, yotib oldi. Filni yetaklovchisi Unays keldi, turgizildi, turdi. Yaman tomonga yoki boshqa tomonga qarab yetalasa yurdi. Ka'batulloh yetalasa yurmadi. Ular filni u yoqqa turtib, bu yoqqa turtib, fil bilan ovora bo'lib turgan paytda uzoqdan osmonni to'ldirgan bir qora bulut ko'rindi. Odamlar buni nimaligini bilmasdan qarab turishdi. U Alloh taoloni mana shu Abrohavoning qo'shiniga yuborgan balosi, abobil qushlardan iborat qora bulut edi. Ulamolar bu qushlarni ta'riflab aytishadi. Ular kichik chumchuqqa o'xshagan qushlar edi. Har bir qushda 3 tadan, sopoldan, sijildan bo'lgan tosh bor edi. Ikkitasi oyog'ida, bittasi tumshug'ida. Kichkina-kichkina toshlar. Qushlar o'zlari bilan olib kelayotgan toshlarni Abrohani askarlarining ustiga kelib yog'dirdi. Tosh ularda bittasiga tekkanda xuddi bir badaniga kasal tegib, go'shi bo'linib-bo'linib tushgandek, tosh tekkanda go'shlari bo'linib-bo'linib uzilib tushdi. Toshlar yog'ilishni boshlagan paytda Abroha qochib qoldi orqaga qarab. Lekin unga nasib qilingan, unga yozib qo'yilgan tosh unga ham borib tegdi, uni ham qatl qildi. Abroha bilan kelgan hamma askar bitta qo'ymay halok bo'ldi. Alloh taolo bu holatni Qur'oni Karimda quyidagi surada siz bilan bizga hikoya qiladi. Astagfiru billah. Alam tara kayfa fa'ala robbuka bi ashabil fil? Alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Ey Muhammad, Parvardigoringiz fil egalarini qanday halok qilganini ko'rmadingizmi? U zot ularning Ka'batullohni vayron qilish uchun qo'llagan barcha hiyla nayranglarini barbod qilmadimi? U zot ularning ustiga sopoldan bo'lgan toshlarni otadigan to'p-to'p qushlarni yuborib, ularni qurt-qumisqalar tomonidan chaynab tashlangan somon kabi ilma-teshik qilib yubordi. Alloh taolo bularning ustiga qanday balo jo'natdi? Yana bir mulohaza qilaylik. Abroha Allohning uyini buzaman deb, Allohga dushmanlik qilib, yer yuzidagi eng katta hayvonni yetalab keluvdi. Alloh taolo o'zini mahluqotlaridan eng kichkina bo'lgan chimchiqqa o'xshagan qushlar bilan uni xor qildi. Va la ya'lam junuda robbika illa hu. Parvardigoringizni qanday qo'shini bor ekanligini faqat o'zi biladi. Allohning diniga dushmanlik qilganlar har qancha fildek quvvatga ega bo'lsa ham, Alloh taolo xohlasa ana shunday chumchuqdek kichkina jonivor bilan Alloh taolo uni xor qilib qo'yaveradi. Rivoyatlarda keladi. Namrud, kofir podshohlardan o'tgan Namrud Ibrohimni Robbisini o'ldirdim deb osmonga nayza otdi deyiladi. Alloh taoloni o'ldirdim degan edi. Alloh taolo uni qanday xor qildi? Kichkinagina chivin uni burnining ichiga kirib ketdi. Mana shu boshini ichiga kirib joylashib olib, shunday bir qishtirganda, qimillaganda azoblanar edi. U nima chorasini topishuvdi? Chivinni to'xtatishlik uchun oyoq kiyimlar bilan boshiga urilganda, shunda haligi chivin to'xtar edi. Ya'ni xor qilishligini ko'ringki, yana u cho'loq chivin deyiladi. Odamlarda oyog'ini tagidagi kalishi bilan boshiga urilganda, shu jinni orom olardi, tek tursa yana bir bezovta qilar edi. Alloh taoloning diniga dushmanlik qilganlar har qancha kuch-quvvatli bo'lmasin, har qanday choralari ko'p bo'lmasin, har qanday hiylalari ko'p bo'lmasin, Alloh taolo albatta ulardan kuchli bo'lgan, buyuk bo'lgan zot. Bu bo'lib o'tgan voqeadan keyin arablarni qalblarida Ka'baga bo'lgan muhabbat, haybat, hurmat yana ziyodalashdi. Bilishardi Allohning uyi ekanligini, lekin bu bo'lib o'tgan ish ularning iymonini yana ham ziyoda qilib qo'ydi. Ka'ba Allohning uyi ekanligiga. Arablar shu paytgacha taqvim tutishmas edi. Endi mana shu fil voqeasi sodir bo'lgandan keyin taqvim yuritisha boshladi. Fil yilidan 6 yil burun, fil yilidan 8 yildan keyin va hokazo. Mana shu fil voqeasi sodir bo'lgandan keyin 50 kun o'tganidan keyin payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam dunyoga keldi.